Koreyada 3 ta o'zbek qizi rakman deb mendan yordam so'ragan edi. Mana bugun bittasi vafot etdi. Bundan bir necha kun oldin menga bir ayol kishi telefon qildi. Xuddi o'sha kunda o'zida yana 2 kishi telefon qildi. Men hammalaring bittamisizlar desam, yo'q, 3 ta inson ekan. Uchalasi ham Koreyaning Changwon degan shahridan menga telefon qilyapti. Eng ajablanarli, eng hayron qolganim shundaki, uchalalari ham Koreya fuqarosiga erga tegishgan, ya'ni karisga erga tegishgan. Uchalalarida ham miyasida rak aniqlangan, uchalarining ham umri oz qolgan. Eng qizig'i shunda. Men aytayapman-da, hayron bo'lyapman. Uchalalaring bitta odam haqida gapiryapsizlarmi? Desam, yo'q, uchalasi har xil insonlarda. Bir kunda tasavvur qilinglar, sizlarga Koreyaning Changwon degan shahridan 3 ta ayol kishi telefon qilyapti. Uchalasi ham O'zbekiston fuqarosi, uchalasining ham miyasida rak bor, uchalasiga ham doktor hech qancha umring qolmadi, deyapti. Endi ularning ichidan bittasi mana hozirgina vafot etdi. Ayasi menga telefon qildi. Avazbe jo'natish uchun yordam bering dedi. Bo'ldi, opa dedim, davlat tomonidan jo'natish xarajatlari qoplanadi. Biz buni marhumani yuvib kafanlab O'zbekistonga jo'natamiz va qilgan ishlarimizga faqat sizlardan duo so'raymiz deb tushuntirdim. Mana ayalari hozir nima bo'lsa bo'lishyapti. Juda qiyin ahvolda. Endi bu qiz kim edi desalaringiz, hali aytib o'tganimdek, Janubiy Koreyaga bir Koreya fuqarosiga turmushga chiqib kelgan ekanlar. Undan keyin 2019-yillardanmikan shu meni kanalimni kuzatib yurib, meni kommentariyadanmi yo primoy telefondanmi qayerdadir meni ancha xafa qilgan joyi bor ekan. Keyin menga bir oylar oldin telefon qilib bu qiz kechirim so'radi. Men Alloh uchun kechirdim dedim. Keyin aytayaptiki, Avazbek, men sizdan bitta narsa so'ramoqchiman. Nima so'ramoqsiz? Menga iloji bo'lsa ehson yig'ib bering dedi. Mana shu vafot etgan qiz, bugun vafot etgan qiz. Opa, men ehson yig'ib beraman, faqat yuzingizni, shaxsingizga doir ma'lumotlarni aytib, rostini aytib post qo'yaman desam, unaqa bo'lsa menga hech nima kerak emas. Undan ko'ra o'lib ketganim yaxshi dedi. Nimaga opa shunchalik darajada video qilishdan ko'ra o'lib ketishni afzal ko'ryapsiz? Yuzingizni ochib video qilishdan ko'ra desam, men Koreyaga kelganimga ancha yillar bo'ldi. Men Koreyada juda ko'pchilik taniyman, meni ham juda ko'pchilik taniydi. Internet orqali ham, real hayotda ko'rishib ham juda ko'pchilikga meni foydam tekkan. Men Koreyada o'zimga yarasha taniqli insonman. Juda ko'pchilik meni taniydi va meni bu holatda do'st dushmanim ko'rishini xohlamayman deb, endi rak insonni bilasizlar, sochlarini kalga oldirib tashlagan bo'ladi, oldingi holati qolmaydi, juda ham ozib ketgan bo'ladi, temboli 4-darajadagi holat ekan. Menga aytdiki, Avazbek, hech qanaqa menga agar yuzimni ko'rsatsangiz ehson kerak emas dedi. Men o'shanda o'sha qizni rosa so'kdim. To'g'risi, opa, odamlarni bilan nima ishingiz bor? Odamlar hali ayingizni qonlidaligingizda ham gapirgan, yashaganingizda ham gapiradi, o'lganingizdan keyin qabringizda yotganingizda ham gapiradi. Odamlar bilan nima ishingiz bor? Men borib, meni ham to'g'ri tushuning, borib yuzingizni ko'rsatib, mana palonchi, telefon nomeri bunaqa, uni shaharda yotibdi, kasalligi bunaqa, uni kasalxonada yotibdi deb qo'ysam, menga ham yaxshi bo'ladi, odamlarga ham ishonch bo'ladi, sizga o'sha kerakli summa yig'iladi, siz shifo topasiz inshaalloh desam, yo'q, yuzimni ko'rsatsangiz menga ehson kerak emas dedi. Mana o'sha kuni telefonni qo'ydim, yana 1-2 kundan keyin telefon qilib, Avazbek, ahvolim og'irlashyapti. Meni telefonimdan telefon sizga borsa, kechasi va kunduzi bo'lsa ham iltimos meni ko'taring, meni jasadim Koreyada qolib ketmasin dedi. Bo'ldi opa dedim. Endi ayalarini ham, o'zini ham telefon nomerini menga tushirib qo'ydi. Mana shu nomerlar iltimos ko'taring dedi. Endi qaysidir kuni bir kun telefon kelyapti menga, ayalari telefon qilyapti. Avazbek, sizmi? Ha. Men sizni internetda kuzatib boraman. Erim mana shu yerda Koreyada, biz er-xotin shu yerdamiz. Lekin mana qizim hozirgina vafot etdi. Qizim o'lishidan oldin agar menga nimadir bo'lsa Avazbekga aytib qo'yganman. Avazbekga telefon qiladigan edi. Mana sizga telefon qilyapmiz dedi. Internet orqali u ayol ham, eri ham, qizi ham oilaviy meni kuzatishar ekan, qilayotgan ishlarimizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab borishar ekan. Menga telefon qilishyapti-da, endi qizimizni O'zbekistonga jo'natib bering, iltimos sizdan deyapman. Men aytayapman, bo'ldi, davlat tomonidan hamma xarajatlar qoplanadi, jo'natib beramiz deyapman. Alloh rozi bo'lsin, migratsiyadagilar o'sha ayolni, o'sha qizi, ya'ni marhumani 7,5 million won pul xarajat qilib davlat nomidan jo'natib berishdi. Keyin o'sha marhumani ayasiga ham bilet olib berishdi. Endi otasiga lekin o'zi oldi. Biletni arzonroq olishiga men o'zim yordam berdim. Xullas kalom, hozir shu insonni yuvib kafanlash uchun olib ketyapmiz.
iltimos sizlardan maksimalni tarqatib duo qilib qo'yinglar. Bu insonni faqat ismini videoda aytib o'tib ketamiz. O'sha nimani tagiga ustiga, ya'ni o'sha tobutni ustiga yozib qo'yamiz, lekin rasmini ko'rsata olmaymiz. Chunki bu inson tirikligida ham meni yuzimni hech kim ko'rmasin, meni do'st dushmanlarim meni ustimdan kulmasin, undan ko'ra o'lganim yaxshi deb o'lib ketdi. O'zi 4-darajali rak ekan, o'zi yashab qolish ehtimoli ham juda ham oz ekan. Mana hozir shu qizni yuvib kafanlash uchun olib ketyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Pokistonlik opalarimizdan iltimos ham Avazbek hech nima kerak emas, biz borib mana ertaga iftorlikdan keyin yuvib beramiz deyishgan edi. Mana bugun olib ketyapmiz. Unga qo'shilib yana ikkita o'zbek opamiz yordamga kelyapti ekan. Alloh rozi bo'lsin. Mana bugun hozir kechga boramiz, yuvib kafanlaymiz. Inshaalloh Xudo xolasa bir 2 kunlarda oralig'ida u yoq bu yog'ida O'zbekistonga jo'natyapmiz. Iltimos sizlardan maksimalni duo qilib qo'yinglar. Men hayron bo'lgan tomonim qaranglar. Bu inson vafot etdi. Yana 2 kishi qoldi. Ular ham Changwonda, ular ham xuddi shu Koreyaga turmushga chiqib kelgan. Ular ham miyasida rak. Ular ham hech qancha umri qolmagan. Ular ham mendan yordam so'rayapti. Endi men hayron bo'lyapman o'shanda bu Changwondagilarga bir narsa bo'lganmi deb hayron bo'lib gapiryapman-da. Shuning uchun iltimos sizlardan, Koreya shunaqa joyki, Koreya bu rak kasaliga chalinganlar uchun bu yaxshi joy emas. Rak kasaliga chalinish ehtimoli ham baland joy. Chunki bu yerda namlik yuqori. Shuning uchun iltimos sizlardan mana shu o'tib qolgan marhumani haqqiga duo qilinglar. Bu insonda 1,5 yashar o'g'li bor ekan, u karisdan ajrab bir o'zbekga tekkan ekan. U o'zbek buni qaratib qanchadir vaqtga kelgandan keyin bu baribir o'lar ekan dedi, tashab ketgan ekan. O'sha bolacha hozir o'sha ota-onasida qoldi. U endi hali u sut emadigan bola, o'sha bolasiga qo'shib ota-onasini endi O'zbekistonga jo'natib yuboryapmiz. Xullas tinganimiz yo'q. Mana shu qizni hozir videolarini qo'yib boraman, ota-onasi bilan gaplashdim, uydalar bilan gaplashdim. Hamma maksimalni yordamlarni qilyapmiz. Sizlardan faqat like, komment, repost bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Uxlaganimiz yo'q. Shu marhumani ham tezroq vatanga jo'natish harakatidamiz.